Haydovchilik madaniyati boshqa harakat ishtirokchilarini hurmat qilish, harakat xavfsizligiga rahna solmaslik yuzasidan soha vakillari tomonidan targ'ibot tashviqot ishlari olib borilishiga qaramasdan, ayrim shovvozlar O'zimxon ko'lankam maydon qabilida ish tutyapti. Bu ham yetmaganidek, o'zlarini o'zlari tasvirga oldirib, ijtimoiy tarmoqlar orqali mashhur bo'lishga urinishmoqda. Mana bu haydovchi joriy yilning 13-yanvar kuni Navoiy shahri Nizomiy ko'chasida vaz rusumli transport vositasini boshqarib, yo'lning qarama-qarshi yo'nalishiga chiqib harakatlangan. Qarama-qarshi harakatlanganligi uchun javobgarlik borligini bilasiz. Xabarsiz bo, to'g'rimi? Nima uchun javobgarlik borligini bilib turib shu ishni qildingiz? Xato qilgan narsa bilmagandim. Nisha paychini qo'lga ushlab qolmagan. Buni tarqalib ketishini bilmagandim. U yerda ishdan so'ng strash narsa qilinmagan-ku, direktorlikdan. Holat ijtimoiy tarmoqlar orqali tarqalib, muhokamalarga sabab bo'ldi. Qoidabuzar haydovchi bilan o'tkazilgan suhbat chog'ida uning bu xatti-harakati insonlar hayotiga yoki mol-mulkiga, qolaversa o'z xavfsizligiga jiddiy zarar yetkazishi mumkinligi tushuntirilib, tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi.